Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, haqiqiy Arashan sovliqlarni naqd bo'g'ozlar, mana bu jonivorlarga qarang. Naqd bo'g'ozlari yoshlarni so'ragan aka uka do'st birodarlarimizga haqiqiy suyagi o'tta buzuqlar yetib kelgan akalar. Olib haqiqiy qo'y qilishga tikka dumba o'tta ham yiriklari yetib kelgan akalar. Mana yoshlar 10 tadan oshig'i 2 tish 4 tish akalar, гарантированный. 2 tish 4 tish, uzog'i 6 tish qo'ylarimiz akalar mana. Haqiqiy suyagi yirik, tiniqlari yetib kelgan, Xudo xolasa olib baraka topishlaringiz yangi 20 bosh akalar, haqiqiy zo'rlari yetib kelgan akalar. Kanalga obuna bo'lib akalar, videolarga like bosib gumbillatib turasizlar, Xudo xolasa narxini ham bomba qilib tashlaymiz inshaalloh. Mana suyagi o'ta buzuqlari. Like bosib turasizlar akalar, mana sovliqda tikka dumba bo'ladiganlari. Bishkekda haqiqiy yuragini olib kelganmiz akalar. Mana jonivorlar hammasi yelin tashlab bo'ldi. Hammasi akalar 3 oylikdan o'tib qoldi inshaalloh. Bo'g'ozligiga 100% garantiya sovliqlarimiz yetib kelgan akalar. Narxi shu maqtashidan 8 million yetadi deb turgan akalar. Adashyapsizlar, qattiq adashyapsizlar. Bo'g'ozini ko'ryapsizmi aka? Mana. Mana. Tagi bilinib bo'lgan jonivorni. Mana menga qarab Makkaga kelyapti. Bunda Makka jonivor. Mana akalar, mana shu qo'yni ham yelini bilingan. Xudo xolasa olib chiroyli baraka topishlaring uchun suyagi o'ta yiriklari, реально. Aytganimda 2 tish, 4 tish 10 tadan oshig'i. Qolganlari bir 5 ta 6 tasi 6 tish bo'lmasa 10 tadan ag'i 2 tish 4 tish. Bitta qo'zisi ham bor hali aka ichida. Tishini chiqarmagan jonivorlar mana. Ko'rdingiz-a? Xudo xolasa akalar olib maza qilib ko'paytirishga olaman degan aka ukalar, video siz uchun haqiqiy sizbop video tushyapti. 20 ta tayyor naq bo'g'oz akalar. Bir qarich junni ichida emas, junini nolga oldirib qo'yganmiz. Xudo xolasa olib chiroyli baraka topishlaring uchun haqiqiy qo'yni suyagi o'ta klasslari kelgan. Hammasi tikka dumba, брат, osilib ketgan boshqachasi yo'q. Mana shu chicha juni kaltalar turibdi, oldirmaganmiz. Ana shular hammasi bo'g'oz, haligi sovliq qo'zi, yosh hammasi. Akalar mana jonivorlar, mana shular bitta ikkitasi 6 tish ular. Qolgan hammasi akalar 2 tish, 4 tish jonivorlar. Birinchisiga, ikkinchisiga bo'g'oz, xudo xolos hammasi akalar. Mana jonivorni haqiqiy zo'rlari kelgan. Bo'ylari 85 ham bor, 80 ham bor. Bitta ikkita 80 ga yetmagani ham bor. 80 плюс минус ga olaverasizlar akalar. Qolgani xudo xolasa bonus. 80 ni ustida вообще ko'p ichida. Bitta ikkita bunaqa qo'zlari, ikki tishlari 78, 76, 77 chiqib qolmasa, qolgan hammasi akalar 85. Mana bunaqangi 85 ni ham o'tkazib qo'yadiganlari bor. 80 плюс минус ga beraman akalar bir joy dog'onga. Xo'p, narxini aytaman akalar, чёт bomba qilib yuboramiz narxini. 8 million, 7,5 million, 7 million narxlar ham yo'q akalar. Bir joyda oling, 5 million 800 ming so'mdan ketdi. Arzon bo'lsa bitta laykni bosib qo'ying saytida akalar. Arzon degan bo'lsam shuni bitta laykni bosib qo'ying akalar. 5 million 800 ming so'mdan akalar bir joyda bo'lsa Samarqandgacha доставка si akalar meni so'mdan ketaveradi. 5 million 800 ming so'mdan akalar bir joyda kim oldim desa Samarqandgacha Xudo xolasa доставка sini qilib yetkazib beraman. Ket 20 dona. Yedish solig'i zo'r. Ichida 10 tadan oshiq 2 tish 4 tish chiqmasa ham akalar qolaveradi. 10 tadan oshig'i 2 tish 4 tish qo'ydi javob. Xudo xolasa bo'g'ozlig'i ham akalar garantiya mana. Hammasi yelini tashlab, mana ko'ryapsizlar. Bo'ladigan variant hammasi akalar. O'ylab o'tirmay aloqa chiqing, 6 milliondan tanlab oling 10 tani ustida. 5 million 800 ming so'mdan hammasini oling. 10 ta tanlab olaman degan odamga 6 milliondan beraveraman akalar. Bozorda ham bermaydi bu jonivorlar akalar 6,5 milliondan. Aloqaga chiqing bo'ldi, gap tamom. 5 million 800 ming so'mdan bir kishi olsin, maza qilsin akalar. Xohlasangiz kaltak tashlab olaman deng, 5 million 800 ming so'mdan unda ham ketaveradi. Videoga like bosib akalar, kanalga obuna bo'lib turasizlar, Xudo xolasa akalar. Bundan ham go'zallari, bundan ham arzonlari chiqaveradi Xudo xolasa bu kanalda. Aloqaga chiqing, Xudo xolasa ish bitadi mana. Ko'ryapsizlar qorinni jonivor. Xudo xolasa ana shu qo'y ikkita tug'adi. Ana shu qo'y. Tish to'rt tish. Mana shunisini. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib beramiz inshaalloh. Mana shuni ushlash tishini ko'rsatib qo'yib bitta ikkitani. Mana. Voy, jonivor. Hop, tushirmayapti. Mana, akalar, to'rt tish jonivor. Yuzi qariroq ko'ringani mana shu. Atayda o'sha achashim dedim. To'rt tish, akalar, mana shu qo'y. Tishi endi to'rttaga chiqqan. Ikkinchisiga bo'g'oz rosa bo'lsa mana shu. Aloqa chiqmish bitadi, akalar, gap. Bir so'z bilan aytganda, mana qo'yni 2026da arzoni shu chiqdi. Javob. 5 million 800 ming so'mdan, akalar, ikki tish, to'rt tishi 10 tadan oshiq javob gapga, akalar. Xudo xolasa, aloqa chiqasiz, ish bitadi. Yaxshilar dumba qo'yiladi. Yelini sog'ani. Ko'pida yelin sog' bo'lgan mana. Ko'plari yelini sog' bo'lgan. Xudo xolasa, ish bitadi, aloqa chiqavering.